Endi Bernoulli formulasi mavzusi bilan tanishamiz. Biroq tajribada A hodisaning ro'y berish ehtimolligi P'ga teng bo'lsin. Bu tajribada A hodisaning ro'y bermasligi ehtimolligi, ya'ni unga qarama-qarshi hodisaning ro'y berish ehtimolligi Q'ga teng bo'lsin. Q bunda bizga ma'lum 1 minus P'ga teng. Endi mana shu tajribani biz n marta o'tkazaylik. N marta o'tkazganda tajriba bir-biriga bog'liqsiz ravishda n marta o'tkazilganda n martasida A hodisaning ro'y berish ehtimolligini P n m bilan belgilaydik. Bu holda quyidagi Bernoulli formulasi o'rinli bo'ladi. P n m teng kombinatsiya n elementdan m tadan P darajasi m ko'paytirib Q darajasi n minus m. Mana bu formuladan topiladi. Demak, n marta tajriba bir-biriga bog'liqsiz ravishda n marta tajriba o'tkazildi. Uni m tasida A hodisa ro'y beryapti. N minus m tasida qolganlarida A chiziqcha hodisa ro'y beryapti. Mana shunday bo'lish ehtimolligi mana bunday formula bilan topiladi. Demak, roppa-rosa n tasida A hodisaning ro'y berish ehtimolligi mana bu formuladan topiladi. Kelinglar bir misol ko'raylik. Mana masalan bir A hodisaning ro'y berish ehtimolligi aytaylik 0.4 ga teng bo'lsin. Bu holda unga qarama-qarshi hodisaning ehtimolligi, ya'ni A hodisaning ro'y bermasligi ehtimolligi 1 minus 0.4 ga teng bo'ladi. Ya'ni 0.6 ga teng bo'ladi. Endi bu tajriba bir-biriga bog'liqsiz ravishda aytaylik 4 marta o'tkazildi. Aytaylik n 4 ga teng bo'lsin. Shu tajribani 3 tasida, roppa-rosa 3 tasida A hodisaning ro'y berish ehtimolligini topamiz. Ya'ni quyidagi ehtimolligini topamiz. Demak, 4 ta bog'liqsiz ravishda tajriba o'tkazilganda uni 3 tasida, roppa-rosa 3 tasida A hodisa ro'y berish ehtimolligini topamiz. Uning uchun mana yuqoridagi mana bu formuladan foydalanamiz. Mana n 4 ga teng, m 3 ga teng bizda m 3 ga teng bo'lyapti. U holda mana bu ehtimollik 4 bu yerga 3 yozamiz n o'rniga. Kombinatsiya 4 elementdan 3 tadan P. P bizda berilgan 0.4 ga teng. 0.4 darajasi 3. Ko'paytiruv Q. Q bizda mana 0.6 ga teng. Bu Q bo'lyapti. 0.6 darajasi 4 minus 3. Mana shunday qilib mana bu formula qo'llaniladi. Endi bu yerda hisoblab qo'yish qoldi xolos. Kombinatsiya 4 elementdan 3 tadan bu. 4 faktorial taqsim 4 minus 3 1 faktorial. Ko'paytiruv 3 faktorial. Ko'paytiruv 0.4 ning 3-chi darajasi. Xo'p, 4 ning 3-chi darajasi 64. 0.1064. Ko'paytiruv bu yerda 0.16 ning 1-chi darajasi, 0.16 ning o'zi. Xo'p, soddalashtiramiz. 1 faktorial 1 ga teng. 3 faktorial bilan 4 faktorialni qisqartirsak, bu yerda 4 qoladi. Bu 4 ni 0.16 ga ko'paytiraylik. 0.164 ko'paytiruv 2.4. 4 ni 6 ga ko'paytirsak 24, 2.4. Endi bu ikkalasini bir-biriga ko'paytiramiz. Xo'p, 64 ni 24 ga ko'paytiraylik. 64 ko'paytiruv 24. 4 kere 4 16, 4 kere 6 24, 25, 8 kere 6 12. Bu yerda 6, 5 ga 8 ni qo'shsak 13, 4 5 1. Demak, bu son 0 bütün. Demak, virguldan keyin 4 ta son bo'lish kerak. 1
5, 3, 6. Demek bağlısız ravishda 4 marta tajriba o'tkazilganda roppa-rosa 3 marta A hodisasining ro'y berish ehtimolligi mana bu songa teng ekan. Endi quyidagi masalani ko'rib chiqamiz. Navbatdagi masala. Nerganning bir marta o'q uzganda nishonga tegiza olish ehtimolligi 0.18 ga teng. Mergan 4 marta o'q uzganida uning nishonga 3 marta tegizish ehtimolligini toping. Demak, bu yerda tajriba merganning nishonga o'q uzishidan iborat bo'lyapti. A hodisasi bilan shu merganning nishonga 1 marta o'q uzishi 1 marta o'q uzganda va uzganda tegiza olishi, nishonga tegiza olishi. Mana bu hodisani A bilan belgilaydik. U holda A hodisasining ehtimolligi bizda berilgan 0.18 ga teng ekan. Shu yerni o'zida biz unga qarama-qarshi hodisasining ehtimolligini ham topib qo'yamiz. Tegiza olmaslik hodisasining ehtimolligi 1-0.18. Ya'ni 0.2 ga teng bo'ladi. Endi keyingi qismini o'qiymiz. Mergan 4 marta o'q uzganida, ya'ni tajriba bog'lasiz ravishda 4 marta takrorlandi. Uning nishonga 3 marta tegizish ehtimolligini toping. Demak, n 4 ga teng bo'lyapti. Tajriba 4 marta takrorlanyapti. A m 3 ga teng bo'lyapti. 3 marta nishonga tegiza olish ehtimolligini toping. Mana bu endi n ning o'rniga 4, m ning o'rniga 3 yozib, mana bu formula yordamida hisoblaymiz. Demak, p 4 elementdan va 4 ta tajriba o'tkazildi. 3 martasida tegiza olish teng kombinatsiya 4 elementdan 3 tadan p ning o'rniga 0.8 yozamiz. 0.8 darajasi 3 ko'paytiruv q 0.2. 0.2 darajasi 4-3. Mana biz mana buni topdik. Endi buni hisoblab qo'yish qoldi xolos. Bu ham teng. Bu kombinatsiya 4 elementdan 3 tadan 4 ga teng. Yuqorida hisobladik buni. 0.18 ning 3-chi darajasi. Nol butun 512 ko'paytirib, yana bu yerda 2 ning 6-chi darajasi bo'lyapti. 2 ning 3-chi darajasi, 2 ning 9-chi darajasi bo'lyapti. 512. To'g'ri. Ko'paytirib, yana 0.12 ning o'zi. 1-chi darajasi, ya'ni o'zini beradi. Xo'p, 4 ni 0.12 ga ko'paytirsak, 0.18. Demak, mana bu ikkitasi 0.18 ni beradi. Demak, buni hisoblash uchun biz quyidagi sonni ko'paytirishimiz kerak ekan. 512 ni ko'paytiramiz 8 ga. 8 kere 2 16, 8 kere 1 8 9, 8 kere 5 40. Demak 4096. 4096. O virguldan keyin 3 ta bitta. Demak 4 ta bo'lish kerak ekan. Shunday qilib bu ehtimollik quyidagi songa teng ekan. Demak, mergan 4 marta o'q uzganida uning nishonga 3 marta tegizish ehtimolligi 0.10000 dan 4096 ga teng ekan.